Barchaga salom. Sizlar bilan Zahir Masharipov. Hurmatli obunachilar, kanalimiz rivoji va video kengroq tarqalishi uchun videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishingizni so'raymiz. Agar ushbu video 1000 like yig'a olsa, kinoning to'liq versiyasini Telegram kanalimizga joylaymiz. Telegram kanalimiz manzili video ostida yozilgan. Demak, film astronavtlar Marsdan tajriba uchun olib kelgan jonzotni tiriltirishga harakat qilishayotgan joydan boshlanadi. Hozircha astronavtlarning o'zlari ham bu nima ekanini bilishmaydi, chunki u juda ham kichkina narsa edi. Ammo ular u ham odamlarga o'xshash ekan deya taxmin qilishardi. Chunki unga ham kislorod kerak edi. Ushbu jonzot yerlikmas birinchi tirik jon deya quvonishib, yerga aloqaga chiqishadi, bayram qilishib, unga Kelvin deya nom berishadi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, Kelvin turgan laboratoriyada muammo chiqib, unga kislorod yetmay harakatdan to'xtaydi. Shunda Kelvinga mas'ul Hyu ismli astronavt uni elektroshoker yordamida hayotga qaytarib ko'rishga qaror qiladi. Ammo qolgan jamoa a'zolari uni o'lib bo'lgan deb fikrlashadi. Xullas, Hyu chiqmagan jondan umid deganlaridek, baribir ham unga to'q urdirib ko'rish uchun laboratoriyaga kiradi. Qolganlar esa uni tashqaridan turib kuzatishadi, chunki u yerga hamma kirishi mumkin emas edi. Birinchi va ikkinchi urinishlar befoyda bo'lganidan keyin Hyu boshqa joyga to'q urib ko'rishini aytib, uchinchi marotaba to'q urgan payti ushbu jonzot deysizmi yoki maxluqmi darhol o'ziga keladi va Hyuning qo'liga mahkam yopishib, uni qo'lini hech ham qo'yib yubormaydi. Qolgan jamoa a'zolari shok holatiga tushib qolishadi. Hyu qanchalik urinmasin, qo'lini u yerdan chiqarib ola olmaydi va ushbu maxluq uning barmoqlarini birin-ketin sindira boshlaydi. Og'riqdan Hyu hushidan ketib qoladi va maxluq ham ozodlikka chiqib, o'sha yerdagi tajriba sichqonchasiga tashlanib, uni yeb turgan paytda xonaga Rory kiradi. Hyuni u yerdan olib chiqish uchun. Lekin u Hyuni olib, endi o'zi ham chiqaman deganida, maxluq uning oyog'iga yopishadi. Va endi ichkarida Rory qolib ketadi. U kapitanga maxluqni o'ldirishni taklif etadi va barcha bu taklifga rozi bo'lishadi. Shunda Rory qo'liga olov otadigan qurolni olib, uni o'ldirishga tushadi. Ammo negadir bu maxluqqa olovning ta'siri bilinmas edi. Biroz otishmadan so'ng maxluq Rorining og'zidan kirib, vahshiylarcha uni o'ldiradi. Nimalar bo'layotganini tushunmay turishgan bir paytda olov sababli laboratoriyada xavfsizlik tizimi avtomatik tarzda ishga tushadi. Bu esa maxluqning u yerdan qochishiga imkoniyat edi. Jamoa a'zolari birin-ketin barcha tashqariga olib chiquvchi teshiklarni yopa boshlashadi. Ammo ulgurishmaydi va Kelvin tashqariga chiqib ketadi. Astronavtlar juda qattiq qo'rquvga tushishadi, chunki endilikda ushbu maxluq xohlagan joyda paydo bo'lishi mumkin edi. Shundan keyin yerga aloqaga chiqib, barcha bo'lgan voqealarni aytishmoqchi bo'lganlarida yer bilan aloqa uzilganini bilishadi. Uni tuzatish uchun ochiq kosmosga Kate ismli qiz chiqadi va endi buzilgan moslamani tuzataman deb turganida unga maxluq tashlanadi. Haliyam qizning maxsus kiyimi juda kuchli materialdan tayyorlangan edi va maxluq kiyimdan ichkariga o'ta olmaydi. Ammo u kiyimni tashqi tarafdan shikastlaydi va qizning boshki kiyim tarafida namlik sababli suv yig'ilishni boshlaydi. Qiz qanchalik urinmasin, maxluq uni kiyimini qo'yib yubormaydi va yanada mahkam yopishadi. Qolgan jamoa a'zolari qizni ichkariga kiritishga harakat qilishayotgan paytda qizning o'zi ichkariga kirishdan bosh tortadi. Chunki qiz juda yaxshi bilib turgandi. Agar qiz ichkariga kirsa, u bilan maxluq ham kirishini va shu sabab qiz o'zini qurbon qiladi. Endilikda maxluq tashqarida edi. Uni iloji boricha tashqarida ushlab turish kerak, chunki unga ham yashash uchun kislorod kerak. Tashqarida esa kislorod yo'q. Shuning uchun ham Kelvin barcha imkoniyatlarini ishga soladi ichkariga kirish uchun va buning uddasidan ham chiqadi. Bir amallab ichkariga kirgach, u yana g'oyib bo'ladi. Astronavtlar karantin qoidasi bo'yicha o'zlari turgan xonadan boshqa barcha joylardagi kislorodni yo'q qilishmoqchi, shunday qilib maxluqni ham o'ldirishmoqchi. Ular kerakli narsalarni tayyorlab turishganida maxluq sezdirmasdan Hyuning kiyimi ichidan oyoqlariga yopishadi. Buni Hyu sezmasdi, chunki uning belidan past tarafi ishlamas va hech narsani sezmas edi. Keyin birdan Hyu hushidan ketib qoladi va qolganlar uning kiyimini ochishganida maxluq uning oyoqlarini yeb yotganini ko'rishadi va ilojsiz Hyuni o'sha yerda qoldirib, o'zlari u yerdan qochishadi. Sarosimadan jamoa a'zolaridan bo'lgan Shou kemaning boshqa bir qismiga qochib, ular dam oladigan kapsulaga yashirinadi. Uni darrov maxluq topadi, lekin kapsulani ocha olmagach, u yerdan ketib qoladi. Shunda Miranda va uning yonidagi yigit maxluqqa tuzoq qo'yib, uni hech qayerga qocha olmaydigan qilib qamab qo'yishadi. Lekin buni jamoaning 3-a'zosi Shou bilmas edi.
Shunda kemaga yordam kapsulasi keldi deb shou maxluq qamalib yotgan xonani ochadi. Buni sezgan Miranda va uning yonidagi yigit shouga yordamga shoshilishadi, ammo endi kech edi. Maxluq shouga yopishib olgan edi. Shu tariqa shou ham uladi. Maxluq esa yana kema ichida qolishga muvaffaq bo'ladi. Kema ham qattiq shikastlanadi. Shu sababli kemada juda kam miqdorda kislorod qoladi. İkita astronavt nima qilishni bilmay o'ylanishib o'tirishardi. Kemada kislorod deyarli tugadi. Hamma yoq sovib ketdi. Shunda ularda bitta g'oya paydo bo'ladi. Ayni maxluq yurgan joyda ikkita qutqaruv kemasi mavjud. G'oyaga ko'ra, yigit maxluqni e'tiborini o'ziga qaratib, shu kemalardan biriga o'zi bilan maxluqni kirgizish va yerga emas, umuman boshqa joylarga uchib ketish. Mirandaga esa sen tirik qolishing kerak, yerga uch deydi. Rejaga binoan yigit maxluqni o'ziga qaratish uchun birinchi ketadi. Bu vaqtda Miranda hech narsa qilmay yigitni buyrug'ini kutishi kerak edi va yigit maxluq bilan to'qnash keladi. Bir amallab uni o'zi bilan o'sha rejadagi qutqaruv kemasiga kirgizib, eshikni yopadi. Qiz esa darrov o'zining kemasiga o'tiradi va ikkala kema ham asosiy kemadan ajralib uchishni boshlashadi. Buni qarangki, sal vaqt o'tmay ikkala kema ham kosmosdagi tosh bo'lakchalariga to'qnashadi. Bu unchalik ham xavfli bo'lmasa-da, ammo shu to'qnashuv sabab ikkala kemaning ham uchish yo'nalishi o'zgarib ketadi. O'zgarganda ham juda yomon tomonga o'zgaradi. Shunchalik yerga tushmasligi kerak degan kema yigit va maxluq bilan yerga qo'nadi. Yerga tushishi kerak bo'lgan Mirandaning kemasi esa qorong'u zulmat tomon uchib borar edi. Bu albatta juda ham achinarli holat edi. Maxluq va yigit o'tirgan kema to'g'ri kelib suvga qo'nadi. U yerda esa baliqchilar uni ko'rib darhol uning yoniga borishadi. Oynadan qanchalik yigit ochmanglar deyishga qaramasdan, bu odamlar kemaning eshigini kuch bilan ochishadi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Hurmatli obunachilar, film haqidagi fikrlaringizni kommentariyda kutaman. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Va yana bir bor eslatib o'taman, ushbu video 1000 like yig'ishi bilanoq filmning to'liq versiyasini Telegram kanalimizga joylaymiz. Xayr, salomat bo'ling.